Kecha Toshkentga kelganda olim aka aytdi. Bemalol o'zlaringning uylaringda his qilinglar dedi. Assalomu alaykum sahnada har yili Toshkentga chorak finaldan yutqizib Nukusga borganda. Nima qilaylik endi? Patishga beradigan odam bo'lmadi-ku. Deb bahona qilib o'rganib ketgan jamoa. Bugun zo'r o'yin bo'ladi. Bugun yor varadigan o'yin bo'ladi. Qayerdan bilasan? Sabab bugun afg'on yoshlaridan bitta jamoa kelib turibdi. Yigitlar, biz shu paytgacha shuncha mehnat qildik. Olim aka, bugungi o'yinga biz zo'r tayyorlandik. Tuni bilan uxlamadik. Shu mehnatimizga yarasha bugungi o'yinda biz yutib ketsak, keyin yarim finalga boramiz u. Yarim finalga borganda ham haligi zo'r narsalar qilib, yayuga o'xshab bizlar ham ha, pa deb tansilarni tayyorlab. KPPning ali muxlislarini bizlar ham chaqirib olaylik. Keyin YouTube'dan qozoqchi kimin ayoli. Zo'r tantlarni o'rganib, yarim finaldan o'tib, finalga borgan paytda haligi bugungi chempion jamoamiz Pega Show deb kubokni olaman deyotgan paytda chetdan ha pa bu o'yin shu yoqda kelib turmasmikan? Ajaz aka, 1 minut. Bir daqiqa. Bolalarning yonida noqulay bo'ldi. Oramizda qolsin bir. Juda ham bir patsansiz de. Uni u yerda aytdingmi, bu yerda aytdingmi? Shu patsansiz de aka. Kimni patsan deyapsan sen? Sen. Patsan emasman men. Patsan demaman. Uray desam prosto krossovkim bo'lib turibdi oyog'imda. Ajiz, nima bo'lib ketgansan sen? Telegramda, Instagramda onlayn bo'lib o'tirasan. Yozan. Ajiz, Toshka Pegasga yozdingmi? Reklama qalay ketdi. Telegramda, Instagramda onlayn bo'lib o'tirasan. Yozamiz, yozmaysan. Ey, el ustida yurgan odam bugun nega bu yozish kerak? Muomilani to'g'rilash kerak. Tushunaman, endi teatralniga kirding, dars beryapsan, bu qivizida zo'r chiqyapsiz, lekin malatsi gap yo'q. Nima dedi? Maqtadingmi o'z yomonladingmi sen? Maqtab turib yomonlab yubordimmi? Ajinyaz aka, yoshingiz 26 ga keldi. Nimaga shu paytgacha uylanmadingiz? Uylanaman, xudo xolasa yigitlar, qiz topib qo'yibman, o'zimga zo'r qiz topib qo'yibman. Mana kel jon, kel. Mana jonim o'z chetdan chiqadi, ko'rdingmi? Qani, ko'rinmaydi u qiz. Ko'rinmaydi u, qani? Mana oyim aytdi, ko'ringan qiz bilan balom gaplasha berma dedi. Ajiz, endi tushundim. Bayotdan bir qarab turmasang, gapirasan, og'zing bilan yumib ochilyapti. Uzra. Lekin ana Stanislavskiy aytadi. Stanislavskiy aytadi. Agar spektakl paytida devorda miltiq ilinib turgan bo'lsa, u foydalanish shart deb. Biz ham jamoamizga qiz olgan ekanmiz. Bunga ham rol beraylik. Lekin zo'r bir dondiqcha qiz olib, yosh qizida kechir jon, bilmay qoldim. Yo, yigitlar, jamoaga qiz olib yaxshi qildik, to'g'rimi? To'g'ri. Voy. Pega Show jamoasida bugun bayram. Pega Show jamoasida birinchi marta gapirayotganligi sababli Islom Ziyoddinov taqdirlanadi, marhamat. Man bugun bilan Pega Show jamoasida ha to'g'ri degan so'zni aytishni o'zi bo'lmadi, lekin shu jamoadagi bolalarga, mahalla raisiga, ota-onamga bo'ldi, endi hammasini ismini aytib chiqmasdan. Pega Show jamoasida yana bayram, azizlar. Bo'ldi. Boyadan beri qarab turma, shu uman ekan, vashing miting, nima ismi ekan?
Tushunman. Shu Umar aka vobshe mushemi, kashem emasmi? Ajiz, tushunmadim. Shu Umar aka vobshe mushemi, nima ekan, nasmi deyman. Ha, ajiz, vaqt olib turaversam shunaqa? Shu Bahodir vobshe mushemi, nima emasmi ekan? Bizlarda birinchi hazil o'ng qo'li yo'q askar. Ziyoddinov. Men. Ha, ataka tik. Konsert paytida kulgusi qistab qolib, kulgusini to'xtata olmay qolgan qo'shiqchi. Assalomu alaykum, qo'shiqlarimiz sizlar uchun azizlar. Engilligim yoshik jonni. Sen ko'ngilni. Shunday qizim ko'rdi. Shundan beri teledi. Men qo'shiq ayta olmayman bugun. Arzimagan narsaga majlis o'tkazaveradigan mahalla raisi. Mana raisiga hammani yig'ib keldik. Hurmatli makonimiz fuqarolari, kimda haligida tirnoq oladigan bor? Teatrda spektakl paytida voqeaga bog'liq musiqa qo'yib o'tiradigan DJ bo'ladi. Shu DJning fantaziyasi yo'q bo'lsa qanaqa bo'ladi? Dada! Dada, meni kechiring, dada! Dada, top bering, dada, meni kechiring, dada! Dada, kechiring, dada! O'g'lim, kechirsam, kechiraman o'g'lim, lekin mana DJni o'ldirsam kerak. Rahmat. Yigitlar, mana endi qizdan ketsam, men ham qizni sizlarga o'xshab kanallarga borib ko'rsatib boshlasam ekan deyapman-da. Nima qilasan? Ajiz, sen eplolmaysan. Ularni ham eplasin, eplolmasin qilyapti-ku. Ha, to'g'ri lekin. Rahmat!